talabdan nima qolsan? Nima edi? To'g'ri gapir. Yo'q. Ertalabdan sabun buzyapsan. Nima qildi? Choy qo'yibdi, bor choy qo'y. Opa shug'ullanmayapmi? Opa, hali uyg'ondingizmi chivin? Kulmang, opa. Voy, boring choy qo'ying. Ha. Choy buyoqda. Allo, Jojo, ana sharmandani ko'rding. Ertalabdan nima qolsan sen? Balta qilolmay, qanaqa qildim? Choy qo'y, choy. Xo'p, xo'p. Allo, bilasan, voy, hozir to'xtatdi 5-chi liniya. Allo, Anuchon yo'ldan o'tdi. Xo'p, pardon, ishmayim. Allo, Salik. Bilasan, nima qilasan? Sen bo'lsa, qo'yga bir qo'y telefoningni. Voy, mana bu yerda ishlatib bo'ldik, yo'qmi? Nima qilib qo'ydim? Bo'ldi. Qanaqa qilsanlar, kechadan beri idish yuvilmagan. Bitting choy qo'ymaysanlar, chiqaysan, ichmaysanlar mana. Mehrli ko'zlaringni nigohi hayratga solib